Marra solimlari boshlandi, do'stlar. Mana To'lavoy marra solimlariga edaysizlar, polvonlar. 200 ming so'm yaxlit solim olasizlar. To'yimizning To'lavoy marra solimlari boshlandi. Pastdagi polvonlar. Yaqinroq qaydalar chap yoniga. Pastda turgan polvonlar. Pastdagi polvonlar, yaqinroq qaytanglar, to'yimizni boshlaymiz. Mana No'lavoy marra solimlari. 200 ming so'm solim olasiz, polvon, mahkam bo'ling. Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga 200. Qani, qani, halollaysan, poklaysan oxirigacha. Karim ko'ydi. Qani, qani, o'zib tashlaysan. Qani, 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 mahkam bo'ling. 200 ming so'm solim olasizlar, to'yimizning No'lavoy marra solimlari boshlandi, azizlar. Direkka soldi. Direkka kalla bilan bo'ldi. Odam kallasini urdi. Pastdagi polvonlar, yaqinroq haydanglar, do'stlar. Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga No'lavoy marra solimlari 200 ming so'm. Ko'tarildi yuqoriga. Halol, xizmatda yigitlar. Tagan olinglar, akalar. Mana barcha pastdagilar, pastdagi polvonlar. Hammanglar yaqinroq kelinglar shartoqqa. No'lavoy marra solimlariga omadlarni bersin. Yeshog'ochdan Muhsin polvon, dadalarim Amarayim bobomiz zotlari bilan No'lavoy marra solimlari 200 ming so'mga tashladi, omadlarni bersin. Haydanglar yaqinroqqa, Sanjar polvon, Shohruh polvon, haydanglar yaqinroqqa. Ho, nimaga uyalasan? Hayra ko'pkarini boshiga. Polvonlar, otbozlar, hurmatli uloq ko'pkarining ashaddiy ixlosmandlari. Mana bugun, do'stlar, yer yuzining sayqali bo'lmish ko'hna va navqiron Samarqand viloyatining Urgut tumani Uzunqishloq mahallasida Oqbutay Rustam hoji bobomiz xonadonida katta to'y, katta tantana. To'yimizning sababchilari, do'stlar, Rustam hoji bobomizning nabiralari, jajjidan jajji, shirindan shakar farzandlarimiz Qilichbekjon, Dostonbekjon, Ishmurodjon, Burxonjon, Dovudxon, Muhammad Rizo hamda Hamza Alilarning sunnat va xatna to'ylari bilan mana shunday ajoyib maydonlarda barchamiz jamu-jam bo'lib tashrif buyurib turibmiz. Shunday ekan, polvonlar, to'yimiz boshida, to'yimiz avvalida uzoq yaqindan kelgan barcha aziz mehmonlarga to'y egasi Oqbutayev Rustam hoji bobom nomidan kattakon rahmatlar aytib qolamiz. Xudo xohlasa, mana yonimizda turibdi Noziqul rais bobo, polvonlarga o'zini yaxshi bir tilaklari va hamda ko'rsatmalarni tushuntirib o'tadi. Undan keyin ko'pkarni boshlaymiz, do'stlar. Yaqinroq haydanglar bolalar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz polvonlar. Sizlarda mana yangi ko'pkarida mahallamizda sizlar bilan diydorlashganimdan xursandman. Oilalaringda tinchlik, omonlik bo'lsin. Mana shunday xursandchilik kunlarida diydorlash yurishimizni yaratgan ham ro'zi nasib aylasin. Avvalambor ko'pkarini tartibini sizlarga aytib o'tirmayman, bilasizlar. Bu ko'pkarda harom degan gapni o'zi yo'q. Ko'pasan o'zimizni urf odat bo'yicha men har biringni gapirib gap so'z qilmay vijdoningga havola. Chopaverasan, qaytib chopsam chopasan. Ma'qulmi shu? Ma'qul bo'lsa ko'tar qo'lingni. Yo boshqacha desang yana tartibini o'zgartiramiz. Chopaverasizlar, xursandchilik bilan bir-biring bilan urush qilmaysan, so'kishmaysan. 10 ta mahallamizda ko'pkari bor. 4 tasi bu yerda o'tadi, 6 tasi namroq yerda. Bilmadik, namlantirardik sizlarni talablaringga. Inshaalloh hammasi yaxshi o'tadi. Mana Rustam boboni nabiralarini to'yi ham tinch omon o'tsin. Barcha mahallamiz nomidan xizmatkorlarga ham rahmat aytamiz. Nevaralari ham solih va ajoyib farzand bo'lib, yurtimizga munosib insonlar bo'lsin. Ko'pkarimiz bardavom bo'lsin. Janjal qilmaysan, urush qilmaysan. Bitta duo qilaylik, Komil bobo. Ilohi amin, omadlaringni bersin. Yaxshi kunlarda o'ynab kulib chopish hammamizga ro'zi nasib aylasin. Amin, Allohu akbar. Haydangizlar, marhamat. Traktor haydang ekan. Takalarni ortinglar. Traktordagilar, akalar, nechta uloq bor traktorda? Uchalasini ham tashlaysizlar, bir gilam 200 ming so'mdan. 3 ta uloqni ham tashlaysizlar, orasini ochib, bir gilam 200 ming so'mdan solim. Mana to'yimiz boshlandi do'stlar. Oqbo'toyevlar sulolasining to'ylari boshlandi. Harakat qilinglar polvonlar. 3 ta uloq. Bir gilam 200 ming so'mdan davom etadi. Uchta uloqdagi sizlar traktorlarga orasini ochib, bir gilam 200 ming so'mdan. Nima qildi? Non uchdi, ha? Qisib ketdi. Ko'p qimirlamaydi bolalar. Changi. O'g'li ko'rmayapti. Qolib ketdi, kelish ko'rinmaydi. Harakat qilamiz polvonlar. Gilam 200 ming so'mdan ko'pkarimizning birinchi, ikkinchi, uchinchi marra solimlari boshlandi polvonlar. Hali birinchi taka ko'tarildi yuqoriga. Hali mahkam bo'ling. Temur polvon omon bo'lsin, Qatag'andi polvoni. Temur polvon birinchi marra solimlariga bir gilam 200 ming so'm solim berasizlar Temur polvonga. Qatag'ondan Sharof aka, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin Sharof akamiz zotlari bilan. Qatag'ondan Sharof akamiz zotlari bilan Temur polvon tashladi birinchi marra solimlariga. Mana harakat qilinglar do'stlar. Chopilyapti polvonlar. Qani chopamiz do'stlar. Harakat qilinglar polvonlar. Birinchi marra solimlariga Qatag'ondan Temur polvon, Qatag'ondan Sharof akamiz zotlari bilan tashladi. Qani chopinglar do'stlar. Ikkinchi, uchinchi marra solimlari. Gilam 200 ming so'mdan. Tog'alar nomidan 200 ming so'm solim kelgan. Ovoz bo'lmayapti deydi. Turaverasiz. Biz polvonlar harakat qilinglar do'stlar. Ko'tarildi yuqoriga elektropech 200. Haqnazar polvon mahkam bo'ling, jilon oling. Keldi yuqoriga. Omon bo'lsin. Haqnazar polvon. Bir yigit katta Beshkapani polvoni. Haqnazar polvon elektropech 200 ming so'mga. Haqnazar polvon omon bo'lsin. Ot. Aziz akamizning qora qo'sh ikki nomodlari bilan katta Beshkapa Haqnazar polvon toshlar omadlarni bersin. Aziz akamizning qora qo'sh ikki nomodlari bilan Haqnazar polvon toshlar omadlarni bersin. Qani chopinglar yigitlar, chopamiz polvonlar. Elektropech 1 gilam 200 dan orqa istakan. Qani harakat qilinglar polvonlar. Yana Bahrulla. Qani yana Bahrulla polvon mahkam bo'ling 7 bilan. Keldi yuqoriga. Halol. Xizmatda yigitlar, akalar. Pakan tezlashtirib olinglar. Traktor haydab keling aka. Bahrulla polvon omon bo'lsin elektropech 200 ming so'mga. Yigitdan Mehrojiddin sport hoji bobomizning X7 nomodlari bilan tashladi. Yigit Mehroj sport hoji bobomizning mashhur X7 nomodlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Mehrojiddin hoji bobomizning nabiralari Sabriddinjonning X7 nomodlari bilan Sabriddinjonni X7si bilan tashladi, Bahrulla polvon omadlarni bersin. Ikkita uloq bor traktordagilar. Ikkitami? Tashlab kelaveringizlar. Traktor takalar tashlab tezlashtirib chapda qo'ydi aka. Chap qanotda 1 gilam 200 chopilyapti polvonlar. Harakat qilinglar polvonlar. Bundan oldingi marra solimlariga Haqnazar polvon Arza akamizning qora qo'sh ikki nomodlari bilan tashladi. Bahrulla polvon Sabriddinjonni X7 nomodlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Ayımızga bir ishlov qiluvdi. Mana chopamiz do'stlar, harakat qilinglar polvonlar. To'y bolalarning tog'asi Muhammad Rizojon, Dostonbekjonlarning tog'asi Yemma akamiz nomidan bir to'y solim kelgan omadlarni bersin. To'y 500 ming so'm solim kelgan omon bo'lsin. Mana Xudoyberdiyev Abdurahim akamizdan 150 ming so'm solim kelgan Bahrulla polvon nomidan 200 ming so'm solim kelgan Jasur aka fermer nomidan 500 ming so'm. Marzuqul aka Oqbo'tayev nomidan 100 dollar. Borqulov Sadr akamiz nomidan 200 ming so'm. Otabek polvon nomidan bir to'y. Rufat polvon bir sarka 500 000 so'm solim kelgan omadlarni bersin. Yeshog'ochdan Nosir rais nomidan 200 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Yeshog'och Nosir rais nomidan 200 ming so'm solim keldi. Mana chopamiz do'stlar. Ana shu bo'g'anikiga. Katta beshkapa. Qani chap tomondagi takani ustiga bir gilam 200 edi, yana 100 qo'shildi, bir gilam 300 bo'ldi polvonlar, ko'tar polvon endi. Qani chopamiz polvonlar. Ko'tardi endi. Aziz do'stlar, 12 noyabr kuniga katta Beshkapaga Alloh shukr akamizni katta ko'pkarsiga. Qani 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 ko'tarildi Otabek polvon, mahkam bo'ling. Keldi yuqoriga. Halol. Demak emas, Malik. Ha, o'zimiz Malik ekan. Malik polvon omon bo'lsin. Aligardi polvoni Malik polvon. Qani keldi Muhammad polvon mahkam. Sapsilab kelyapti. Aligardi polvon omon bo'lsin, Malik polvon. Bolalarini 5 qashqa 550 nomlotlari bilan 5 qashqa 550 nomlotlari bilan Aligardi polvoni Malik polvon tashlab omadlarni bersin. Muhammad polvon. Haqnazar polvon omon bo'lsin, Haqnazar polvon Beshkapani polvoni. Haqnazar polvon Arza akamizning Qoraqo'sh 2 nomlotlari bilan tashlab omadlarni bersin. Ikkinchisiga tashlagan polvon Muhammad polvon. Traktordagilar akalar, to'g'riga borasizlar bir to'y. Yoniga elektropech 200 dan deb 2 to'loq tashlaysizlar. Bitta uloq tashlang, qolganini o'zim aytaman ko'targandan keyin. Bitta uloq qora uloqda to'y deb tashlaysizlar. Muhammad polvon omon bo'lsin. Muhammad polvon Mo'minobod polvoni ot. Ispanza Hayit aka shopirdi otlari bilan, To'fon nomli otlari bilan Ispanza Hayit aka shopirdi To'fon nomli otlari bilan Muhammad polvon tashlab omadlarni bersin. Hali traktordagilar to'g'ri yo'lda raqobat tashlaysizlar. Mana bitta uloq qora uloq tashlaysizlar traktordagilar. Bir to'y 500 000 so'm. Bitta uloq bir to'y 500 ming so'm. Qani chopamiz do'stlar. Aylantirmasdan halol pok tarzda olib kelasizlar. Aylantirmaga Sanjar polvon, Otabek polvon, Zo'qishtoq polvonlari, Shohruh polvon jiddiy qaraysizlar. Muhammad polvon kelgan odam bo'lsin, Ispanzadan Hayit aka shofirding yangi vulqon nomlotlari bilan tashladi. Yangi xarid, yangi vulqon omadlarni bersin. Beshkapadan Elmurod bobomiz nomidan 500 ming so'm, 500 000 so'm solim keldi, omadlarni bersin. Elmurod bobomiz nomidan 500 000 so'm solim keldi. Harakat qilinglar polvonlar. Bundan oldingi marra solimlariga Malik polvon, Bolalarini peshkashga 550 nomlotlar bilan tashladi. Haqnazar polvon Arza akamizning Qoraqush 2 nomlotlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Muhammad polvon Ispanza Hayit aka shofirning Yangi Vulqon nomlotlari bilan tashladi. Qani to'g'ridagi bitta uloq, qora uloq, traktordagilar tashlamay turinglar. Traktordagilar to'xtab turinglar shu yerga. Bitta uloq, qora uloq aylantirmasdan haloli pok tarzda ko'tarildi yuqoriga to'y. Ko'tarildi yuqoriga to'y. Shohruh polvon mahkam, omon bo'lsin. Shohruh polvon omon bo'lsin, Shoh polvon. Burgut Soyg'o'z Ostonqul hoji bobomizning mashhur tilla qo'shin omotlari bilan toy 500 000 so'mga tashladi. Ikkita uloqni ham tashlaysizlar, traktordagilar. Uzoq qishloqni polvoni maydon egalaridan Shohruh polvon omon bo'lsin. Farhod polvon farzandi Burgut Soyg'o'z Ostonqul hoji bobomizning mashhur tilla qo'sh nomlotlari bilan toy 500 000 so'mga tashladi, omadlarni bersin. Harakat qilinglar, do'stlar. Ikkita uloq bir gilam 200 ming so'mdan chopilyapti, polvonlar. Bir gilam 200 dan ikkita uloq. Qani bir gilam 200 dan bu toy 500 000 so'mga Shohruh polvon omon bo'lsin. Burgut Soyg'o'z Ostonqul hoji bobomizning mashhur tilla qo'shin omotlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Rustam Hasan akamiz nomidan 500 ming so'm solib keldi, omon bo'lsin. Rustam Hasan akamiz nomidan 500 ming so'm solib keldi. Ko'tarildi yuqoriga gilam 200. Ko'tarildi yuqoriga. Sayriddin polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga. Halol. Katta beshkapa Sayriddin polvon omon bo'lsin. Beshkapani polvoni Sayriddin polvon omon bo'lsin. Bir gilam 200 ming so'mga. Dadalari Zafar polvon do'stlari bilan. Dadalari Zafar polvon do'stlari bilan beshkapani polvoni. Bidam nomlotlari bilan Sayriddin polvon omon bo'lsin. Dadalarini Bidam nomlotlari bilan bir gilam 200 ming so'mga tashladi. Haydang traktor, quloqda otgan bo'lsangiz haydang. Elektropech ikkita uloq tashlaysizlar. Elektropech 200 ming so'mdan qaysi? Elektropech 200 har qaysidagilar? Qani harakat qilinglar, polvonlar. Sayriddin polvon, dadalari Zafar polvonni Bidam nomlotlari bilan bir gilam 200 ming so'mga tashladi, omadlarni bersin. Qani Nuriddin polvon mahkam bo'ling, ko'tarildi yuqoriga. Elektropech 200 ko'tarildi yuqoriga. Ot ko'ndalang qo'ymang, ey polvon. Qani Nuriddin polvon mahkam bo'ling. Nuriddin polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga. Halol. Nuriddin polvon elektropech 200 ga Paklini polvoni. Ispanza Azamat Xo'ja akamizning Boris 4 nomlotlari bilan Ispanza Azamat Xo'ja akamizning Boris 4 nomlotlari bilan Nuriddin polvon tashladi, omadlarni bersin. Azamat Xo'ja akamizning Boris 4 bilan tashladi. Ana elektropech 200 chopilyapti, do'stlar, ikkita uloq. Traktordagilar bironta odam keldirish bo'lmasin. Uloq kelayotgan tarafga chiqqan bo'ldimi? Ha. Mana ko'tarildi yuqoriga elektropech 200 Sherzod polvon mahkam bo'ling. Chopilgan polvon, keling, Sherzod. Ustini Sherzod polvonga beramiz, qolganiga elektropechka chopasizlar, polvonlar. Ustini Sherzod polvonga, shtabni polvoni Sherzod polvon omon bo'lsin. Ismat aka Amerikaning Bugatti nomzodlari bilan. Brigad Beshkapa, Ismat aka Amerikaning Bugatti nomzodlari bilan Sherzod polvon toshlar omadlarni bersin. Qani, chopilyapti, do'stlar. Alloh shukur akadan 200 ming so'm solib kelgan. Salatonim Elmurod bobomizdan 200 ming so'm. Boshvon Ilyos rais bobomiz nomidan 300 ming. Yaxshi niyatlar arafasida turgan o'ranmaslik Akmal akamiz nomidan 200 ming so'm solib kelgan. Asad aka Ishchandan ham 200 ming so'm. Ishchan Asadulla akamiz nomidan 200 ming so'm. Quvondiq jiyan nomidan 500 ming so'm, yarim million Urgut. Mehroj Sport hoji bobomiz nomidan 200 ming so'm. Sardor aka traktorchi nomidan 200 ming so'm. O'ston Narzulla akamiz nomidan yarim million so'm. O'z Hasan akamiz nomidan ham 500 ming so'm solib kelgan omadlarni bersin. Qani, harakat qilinglar, polvonlar. Sherzod polvon. Shtobni polvoni Sherzod polvon. Ismat aka Amerikaning Bugatti nomzodlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Ko'p qimillamanglar. Ha, oldiga o'tib o'tirmanglar bo'lmaydi. Mana shu unaqa qilib qarab o'tiringlar. Mishga zaten zaten. Ha. Mikrofon. Qani, chopilyapti, do'stlar, maydon markaziga. Chortoq yaqinida bitta uloq chopilyapti, do'stlar. Elektropech chopilyapti maydon markazida. Ko'tarildi yuqoriga chap qanot. Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga, mahkam bo'ling, polvon. Faxrilla polvon. Piyodalar, chortoqda osib qo'yinglar, piyodalar. Keldi yuqoriga. Yana Bahrulla polvon omadlarni bersin. Bahrulla polvon. Katta Beshkapani polvoni Bahrulla polvon. Tolib aka Beshkapadan Tolib aka Amerikaning bulut nomzodlari bilan. Bahrulla polvon omon bo'lsin. Tolib aka Amerikaning bulut nomzodlari bilan tashladi. Changda. Chaqimni panda haydayapti. Bahrulla polvon keling. Qani, maydon markazidagi uloq ko'tarildi. Bahrulla polvon omon bo'lsin. Bahrulla polvon Beshkapani polvoni. Tolib aka Amerikaning bulut nomzodlari bilan. Tolib aka Amerikaning bulut nomzodlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Traktor haydang aka. Mantiqosxon 200 ming so'mdan deb tashlab kela olasiz. Mantiqosxon 200 ming so'mdan. Mana maydon markazida bitta uloq chopilyapti, do'stlar. Aziz do'stlar, 1-2 noyabr kunlariga, 2 noyabr kuni mana shu maydonda Ovlamurod bobomizning o'g'li Komil akamizning bir kunlik katta ko'pkasiga, quvonchli ko'pkasiga barchalaringiz taklif qilyapti. 500 ming so'm solim qo'ydi o'sha odam. Bahrulla polvon omon bo'lsin. Bahrulla polvon Beshkapa Tolib aka Amerikaning bulut nomzodlari bilan tashladi. Nuriddin polvon Azamat akamizning, Azamat xo'ja akamizning Paris 5 nomzodlari bilan tashladi. 3 noyabr kuni katta ko'pkasi chopilyapti, polvon otbozlar. Ha, harakat qilinglar, do'stlar, Mantiqosxon 200. Jo'raqulov Samar akamiz nomidan 200 ming so'm solim qilgan. Xudo xolasa 6 noyabr kuni yaxshi niyatlar arafasida turibdi. Qani, chopilyapti polvonlar, Mantiqosxon 200, maydon markazida elektropech 200. Harakat qilamiz, do'stlar. Keldi yuqoriga. Ahmed polvon omon bo'lsin. Muhammad Yusuf. Ha, uzr. Uzun qishloqni polvoni Muhammad Yusuf polvon omon bo'lsin. Vatakdan qahramon akamiz zotlari bilan, jangchi nomzodlari bilan omon bo'lsin, jangchisi bilan. Uzun qishloqni polvoni Muhammad Yusuf polvon tashladi. Aziz do'stlar, 15 noyabr kuni mehmon, 16 noyabr kuni qayroqligi katta ko'pkariga Sherzod aka Abilivning xonadoniga 200 ming so'm solim kelomon bo'lsin. Katta ko'pkariga o'tarasizlar. Harakat qilinglar do'stlar, chopilyapti polvonlar. Mantixosxon 200 har qaysida kelar. Bunda tiyinmanglar. Beshinchi noyabr kuni mehmon, 6 noyabr kuniga mana shu maydonga o'zim qishloqqa Jo'raqulov Yo'ldosh bobomizning xonadoniga bir kunlik katta ko'pkarsiga barcha polvon otbozlarni taklif qilyapti. Qani chopilyapti do'stlar. Harakat qilinglar polvonlar, Mantixosxon 200. Sherali rais, Chortoyonga kelar ekan. Sherali rais. Siz so'rayapti Sherali rais. Mo'minobod Sherali rais, Chortoyonga kelasiz. Harakat qilinglar do'stlar. Xona mahkam bo'ling. Turgan yerda. Chopinglar polvonlar, Mantixosxon 200. Turgan yerda do'stlar. Bo'lmasam ana ko'pkarni xavotir qilganim beshga bajardim. Ispanzadan Doston aka Amerika nomidan 200 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. O'n 2 noyabr kuniga katta peshkapaga Jasur aka fermerni xonadoniga katta ko'pkariga o'tarasizlar, 200 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. To'rtinchi noyabr mehmon tushasizlar. 5 noyabr kuni chopiladi Chag'izmoniyliga. Alisher akamizning bir kunlik quvonchli ko'pkarisiga o'tarasizlar. Qo'shib qo'ydim, qo'shib. Mana Mantixosxon 200. Çok ko'tarildi yuqoriga Mantixosxon 200. Nuriddin polvon mahkam bo'ling. Nuriddin polvon halollang. Halol. Nuriddin polvon omon bo'lsin. Nuriddin polvon keldi yuqoriga. To'ra polvon ikkinchisiga. Nuriddin polvon omon bo'lsin, Ipakli polvoni. Urgutdan Jafar akamizni barcha nomzodlar bilan. Seliski Doniyor akamizning manzar nomzodlari bilan. Nuriddin polvon tashladi, omon bo'lsin. To'ra polvon omon bo'lsin. To'ra polvon uzun qishloqi polvoni. To'ra polvon Seliskidan Doniyor akamizning manzar nomzodlari bilan. To'ra polvon. Nuriddin polvon omon bo'lsin. Urgutdan Jafar akamizning barcha nomzodlari bilan tashladi. To'ra polvon, Rifat polvon ukasi. Seliskiy Doniyor akamizni Manzar nomzodlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Mehraj sport emas, meni o'zimdan edi u boya. Mehraj sport. Bor, uni ham seniki ham bor. Uzun qishloq San'at aka, Chortoyoniga kelasiz. Uzun qishloq San'at aka, Chortoyoniga kelasiz. Nuriddin polvon kiygan ot Baxtiyor aka shashlikchini barcha nomzodlari bilan tashladi. Baxtiyor aka shashlikni barcha nomzodlari bilan tashladi. Tashlab Oybarchin baland ana shunda Alpamish to'rasining baykor otini tanib, hech jonivor endi o'zimni ko'rsa, shu dushmanni otini terib qoldi. Bu yerda o'sha oti. Ha, qani, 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 ko'tarildi yuqoriga Otabek polvon, mahkam bo'ling. Keldi yuqoriga. Yo'q, bu Otabek polvon. Doston. Doston polvon omon bo'lsin. Mo'minobod polvoni. Doston polvon. Soyg'uston Alisher akamizning qora marvarid nomzodlari bilan Mo'minobod Doston polvon omon bo'lsin. Soyg'us Alisher akamizning qora marvarid nomzodlari bilan tashladi. Mana chopamiz polvonlar, harakat qilinglar do'stlar. Chopilyapti polvonlar, to'y davom etyapti. Qani, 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 mahkam bo'ling, keldi yuqoriga. Sanjar polvon omon bo'lsin. Maydon egalaridan Uzun qishloqti polvoni Sanjar polvon. Jartepadan aziz do'stlar, Bobomurod aka deputat otlari bilan Sanjar polvon omon bo'lsin. Jartepa Bobomurod aka deputat otlari bilan tashladi. Sanjar polvon omon bo'lsin, Sanjar polvon. Jartepadan Bobomurod aka deputat otlari bilan Mantiqosxon 200 ming so'mga tashladi. Yangi reklama nomzodlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Yangi reklamasi bilan. Sanchqildan aziz do'stlar, Isrofil aka domilla nomidan 500 ming so'm solim keldi, omadlarni bersin. Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga. Polkovnikda chopinglar, usti beriladi Jo'rabek polvonga. Sanjar aka sport nomidan 200 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Sanjar aka sport nomidan 200 ming so'm solim keldi Jo'rabek polvon. Ustini oling Jo'rabek polvon. Mantiqosxon chopilyapti maydon markazida. Qani, qani, halollang Temur polvon, mahkam bo'ling, oqqushda halol. Takalar oting akalar, tezlashtirib, traktor haydang. Jo'rabek polvon biriga. Temur polvon. Temur polvon oqqushniki Mantiqosxon, Jo'rabek polvon ustiga. Ot kimniki edi, polkovnik? Ispanzadan Rabbim Hoji akamizning polkovnik nomzodlari bilan Jo'rabek polvon 200 ming so'mga tashladi. Mantixosxonga Temur polvon. Temur polvon Beshyog'ochdan Umid ma'lumda Oqqush nomzodlari bilan tashladi. Usta bo'lsa borku, ko'pkanni rasvo qilib beramiz. Yana boshqa narsa. Hamma oldi to'yini buzyapti. Turayda chetroq qolib turar ekan. Polvonlar, Sulaymon shikoyat tushyapti. Ustoz Nabi polvon. Qaysi bir aylantirsa kelib bemalol ayting. Qo'rqmasdan qaysi bir aylantirsa kelib ayting ustoz. Taka normal, chang bo'lyapti, otlar xom. Nima uchun aylantiradi? Polvonlar, aylantirmanglar ey polvonlar. Ko'pkani to'xtatib tashlaymiz hozir. Jo'rabek polvon omon bo'lsin Ispanza. Robbim Hoji akamizning polkovnik nomzodlari bilan tashladi. Traktor haydang aka. Nima qiladi? Bobomurod aka deputat nomidan 250 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Bobomurod aka deputat nomidan 250 ming so'm solim keldi. Polvonlar, sizlardan talab ham iltimos. Maydon chang, otlar hali xom. Sizlar nimaga bunday aylantiryapsizlar, ey? Nabi polvon, Shohrux polvon qaysi bir aylantirsa kelib aytinglar, chiqarib tashlaymiz biz. Uloq Ko'pkari federatsiya rahbari ham turibdi shu yerda. Hamma birgalikda chiqarib tashlaymiz o'sha polvonni. Yo'q, Shohrux polvon Uloq bo'yicha do'stlar Abdurashid aka bosovchi nomidan 300 ming so'm solim kelgan, omon bo'lsin. Nabiralarining to'yi davom etyapti do'stlar. Harakat qilinglar polvonlar. Qochib tez qochdi, mendan so'ramasdi. Yaxshi niyatlar arafasida turgan Chag'izbonlik Alisher akamiz nomidan 5-noyabr kuniga 500 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Qani harakat qilinglar polvonlar. Chopilyapti do'stlar. Toyota'da ham bo'ldi-ku ukana. Qani harakat qilinglar polvonlar, har qaysi aka bir gilam 200 ming so'mdan. Xudo xolasa bugun kechga musofirdagi akalar uchun o'zimizni qadrdon akamiz Jahongir aka Hamrayev YouTube kanalida mazza qilib bemalol soat 20:00 tomosha qilasizlar. Mana 3 ta ulov tashlangan yerda bir gilam 200 dan. 3 ta ulov tashlangan yerda bir gilam 200 dan polvonlar. Mana harakat qilinglar polvonlar. Uzun mahallasidan aziz do'stlar, Uzun qishloqdan Akramov Qo'ybek akamiz nomidan ham yaxshi niyatlar arafasida turibdi, Xudo xolasa katta ko'pkalik qilib berish niyati bor. $100 solim qo'ygan omadlarni bersin. Mana bir duo qilaylik do'stlar, o'sha akamiz ham o'zining niyatlariga yetsin. Mana shunday ajoyib maydonlarda bundan-da katta ko'pkalik qilib berish nasib aylagan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Mana chopilyapti do'stlar. Bir gilam 200 dan orqa istakilar. Harakat qilinglar polvonlar. Yormama tayda. Pahlavon Yormamat kelyapti tarafdan. Telefon bilan. Bizning Qishloqdan aziz do'stlar, Zokir aka savdogar nomidan ham 200 ming so'm solim keldi. Kelli qoriga. Boybotadan Yormamat polvon omon bo'lsin. Yormamat polvon. Qo'ston aziz do'stlar, Shodmon hoji bobomizning Sherxon nomli otlari bilan bir gilam 200 ming so'mga tashladi. Bir gilam 200 ming so'mga omon bo'lsin Yormamat polvon. Qo'ston Shodmon hoji bobomizning Sherxon nomli otlari bilan tashladi. Sayxunni sherigi omon bo'lsin. Sayxun, Jarxun. Tomoshabinlar o'ng qanot, chap qanot. Orqaga ozroq, toza borgan sari chortoqqa boryapsizlar-da. Iltimos akalar sizlardan. Ha aka. Iltimos sizdan sal o'pirib tashlab kerak aka. Mana bir gilam 200 dan chopilyapti do'stlar. Bir gilam 200 dan chopilyapti polvonlar. Uzun qishloqdan aziz do'stlar, mana shu yerda o'z xizmatlarini ko'rsatayotgan Husomiddin aka traktorchi nomidan ham 200 ming so'm solim keldi, omadlarni bersin. Musulmon aka raisi nomidan 500 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Harakat qilinglar polvonlar, bundan oldingi marra solimlariga Yormamat polvon, Oyvatani polvoni Qo'ston Shodmon hoji bobomizning Sherxon nomlari bilan tashladi. Otlar terisi degan qarab. Harakat qilinglar do'stlar, chopilyapti polvonlar. Aka Doliyev nomidan ham 500 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. To'lqin aka Doliyev nomidan 0,5 million so'm solim keldi. Qani chopilyapti polvonlar. Bir gilam 200. Polvonlar harakat qilinglar. Azizbek polvon jasoratga. Hali harakat qilinglar polvonlar, bir gilam 200 dan orqasida kelar. Bir gilam 200 ming so'mdan orqasida kelar. Hali chopamiz polvonlar. Bizning qishloqda ko'pkarisi davom etyapti do'stlar. Qanday ketalyapti? Ahmedov Mavlon domla nomidan 200 ming so'm, Nazarov Ilyos aka 200 ming so'm, Bo'tayev Komil aka 500 ming so'm. Qani keldi qoriga. Uzun qishloqni polvoni Muhammad polvon omon bo'lsin. Uzun qishloqni polvoni Muhammad polvon. Xislat bu. So'pidan Ashraf aka Amerikaning xislat nomlari bilan So'fi Ashraf aka Amerikaning xislat domotlari bilan Muhammad polvon tashadomatlarni bersin. Bir gilam 200 ming so'm solim berasizlar Muhammad polvonga. Qani chopilyapti do'stlar. Nazarov Ilyas akamiz nomidan polvonlar. Harakat qilinglar do'stlar. Ko'tarildi yuqoriga bir gilam 200. Qani mahkam bo'ling polvon. Keldi yuqoriga. Halol. Beshkapadan Shohrux polvon omon bo'lsin. Beshkapani polvoni bir gilam 200 ming so'mga Shohrux polvon. Beshog'ochdan Abdurahmon hojibomizning Boychibor nomzodlari bilan Beshog'och Abdurahmon hojibomizning Boychibor nomzodlari bilan Beshkapadan Shohrux polvon tashadomatlarni bersin. Turaytirdagilar Alo. Abdurahmon hojibomizning Boychibori bilan Keldingmi? Shohrux polvon tashadomatlarni bersin. Ha, bo'ldi, shu telefon qanimdan. Turaytirdagi hamma loq tashlaysizlar. Bir gilam 200 ming so'mdan har qaysi. Bundan oldingi marra solimlariga Muhammad polvon. Muhammad polvon So'fodan Ashraf aka Amerikaning xislat nomzodlari bilan tashladi. Omadlarni bersin. Harakat qilinglar do'stlar. Toshmondan Shoh aka qassob nomidan 500 ming so'm solim kelgan. O'tgan mavsumda katta ko'pkari qilib bergan Shoh aka qassob nomidan 1,5 million so'm so'rab keldi, omon bo'lsin. Qani chopilyapti do'stlar, harakat qilinglar polvonlar. Bir gilam 200 ming so'mdan har qaysi aka. Qurbonboy aka, to'y egalari so'rayapti. Qurbonboy aka, Chortoq yoniga kelasiz. Hemen sizlerin. Qani ko'tarildi yuqoriga Sayriddin polvon mahkam bo'ling. Keldi yuqoriga. Halol. Beshkapani polvoni Sayriddin polvon omon bo'lsin. Beshkapani polvoni Sayriddin polvon. Ispanzada Muhiddin akamizning parlament nomzodlari bilan Ispanza Muhiddin akamizning parlament nomzodlari bilan Sayriddin polvon tashadomatlarni bersin. Qani chopilyapti do'stlar, bir gilam 200. Harakat qilinglar polvonlar, bir gilam 200 ming so'm chopilyapti. Bor. Militsiyaga. Bu kunlarda yashab ketganlar Alloh. Keldi yuqoriga halollang. Muhammad Yusuf polvon omon bo'lsin. Otakdan Qahramon akamizning jangchi nomzodlari bilan dubl qilib tashladi Muhammad Yusuf polvon bir gilam 200 ming so'mga. Otakdan Qahramon akamizning jangchi nomzodlari bilan Muhammad Yusuf polvon omon bo'lsin. 11 noyabr kuniga aziz do'stlar Uzunqishloqqa Anorboy polvon bobomizning katta ko'pkarisiga taklif qilamiz barchalaringizni. Mana shu maydonda chopiladi polvon o'tmazlar. Qani har qaysiga bir gilam 200. Qani Bobo Sher polvon mahkam bo'ling, ko'tarildi yuqoriga. Bobo Sher polvon mahkam bo'ling 5 yulduz bilan. Keldi yuqoriga. Halol. Bobo Sher polvon omon bo'lsin. Katta Beshkapani polvoni Bobo Sher polvon. Bir gilam 200 ming so'm solim berasizlar Bobosher polvonga. Bobosher polvon omon bo'lsin, Bobosher polvon. Katta Beshkapani polvoni. Ot. Beshkapadan Mavlon aka Po'latovning 5 yulduz nomlari bilan. Mavlon aka Po'latovning 5 yulduz nomlari bilan Bobosher polvon tasharomatlarni bersin. Traktordagilar, qora uloq tojasizlar. Qora uloq bir sarka 200 ming so'm. Bir sarka 200 ming so'm qora uloq. Qolganlari gilam 200 ming so'mdan chopinglar polvonlar. Bobosher polvon Mavlon aka Po'latovning Beshkapalik Mavlon Po'latovning 5 yulduz nomlari bilan tashladi. Qani chopinglar do'stlar. Muhammad Yusuf polvon Vatandan qahramon ekanimizning jangchi nomlari bilan tashlamatlarni bersin. Qani qoraloq tashlaysizlar, bir sarka 200 traktorlar. Qoraloq bir sarka 200 ming so'm, qolganlari bir gilam 200 ming so'm. Qani Beshovlidan Boyomurod aka nomidan 200 ming so'm. Bo'tayev Jonibek akamiz nomidan 400 ming so'm, Jonibek aka fermer nomidan 400 ming. Taka yerda polvonlar. Şahıslar tushunmaydi. Qani ko'tarildi yuqoriga bir gilam 200. Ko'tarildi yuqoriga. Otabek polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga. Halol. Otabek polvon omon bo'lsin. Otabek polvon, maydon egalaridan Otabek polvon. Jartepa Bobomurod aka deputat otlari bilan. Jartepadan Bobomurod aka deputatning Jartepa nomzodlari bilan. Yangi Jartepa nomzodlari bilan tashladi. Qani keldi yuqoriga halollang. Shahobiddin polvon. Qani bir sarka 300. Ha, bir sarka 200. Abrorxon Eshonbo'l, omon bo'lsin. Salom beringlar. Shuhratboy akamizning yangi jartipasi bilan Otabek polvon tashladi, omon bo'lsin. Abrorxon Eshonbo'miz. Beshkapa To'xtamurod boyimizning Spartak nomzodlari bilan tashladi. Bir sarka 200 ming so'm solim berasizlar Eshonbo'mizga. Shahobiddin polvon omon bo'lsin. Shahobiddin polvon deganani polvoni. Hop. Voyvotadan Muhammad Rizo Milisaning bo'ri nomzodlari bilan. Voyvota Muhammad Rizo Milisaning bo'ri nomzodlari bilan bir gilam 200 ming so'mga Shahobiddin polvon tashladi. Gilamni olinglar. Taygalarni barchasini tashlaysizlar yigitlar. Bir gilam 200 ming so'mdan deb tashlaysizlar. Bir gilam 200 ming so'mdan. Har qaysi kelar, omon bo'lsin. Shahobiddin polvon Muhammad Rizo Milisaning bo'ri nomzodlari bilan. Abrorxon Eshonbo'miz. Beshkapadan To'xtamurod bobomizning Spartak nomzodlari bilan tashladi. Harakat qilinglar do'stlar, chopilmoqda polvonlar. Shukrullo polvon 100 ming so'm. Beshovlidan Bekzod aka domilla nomidan 150 ming so'm, Said Ali aka domilla nomidan ham 150 ming so'm solim keldi. Solim qo'yganlar deb xonadonda mana shunday katta-katta to'ylar bo'lsin. Qani harakat qilinglar polvonlar. Chopilmoqda do'stlar. 1 gilam 200 ko'tarildi yuqoriga Sherzod polvon mahkam durang. Keldi yuqoriga. Halol. Sherzod polvon omon bo'lsin. Ringga o'tishdi polvoni. Sherzod polvon 1 gilam 200 ming so'mga. Qo'ysin Sherzod aka. Bergancha Aslam aka fermerning mashhur Boysun nomzodlari bilan Sherzod polvon tashladi omadlari bersin. 1 gilam 200 ming so'mga. Qani Ilyos Yormamat mahkam bo'ling. Yormamat polvon Sherzod polvonga 1 gilam 200. Gilamni yoniga olasiz Sherzod polvon. To'ybotadan Borat Hoji bobomizning Alyaska nomzodlari bilan Yormamat polvon tashladi. To'ybota Borat Hoji bobomizning Alyaskasi bilan tashladi omadlarni bersin. Sherzod polvon Berganchada Aslam aka fermerning Boysun nomzodlari bilan tashladi. Ana chopilmoqda do'stlar, harakat qilinglar polvonlar. Harakat qilamiz do'stlar. Traktordagilar akalar, mana shu qora olog'ni bir to'y qo'yamiz, eshitdilaringiz a? Uzoqroq olib tashlaysizlar iloji boricha. Uloqlar kelgandan keyin traktor haydamay turgan oxirgi ulog'im kelsin. Bitta uloq qora uloq tashlaysizlar, bir to'y deb. Haydamay turing traktorchi aka. Chortoqdan sal uzoqroqqa tursangiz ham mayli. To'y bolalarni bobosi Bahrom tog'a nomidan qo'yiladi bir to'y yarim million so'm. To'y bolalarni bobosi Bahrom bobomiz nomidan bir to'y yarim million so'm qo'yiladi polvonlar. Traktorda kelib bitta uloq tashlaysizlar, eshitdilaringiz-a?